Qayerga keldik biz? Bu ne go'zallik! Choy ichib o'tiramiz, a, hozir. Да. O'tgan safar sizga mango yoquvdi, yana mango oldingiz, a? Men esa bugun o'zimga trayfl bilan yaxshi ko'rgan limonimni bir yeb ko'rsatuvdim. Gilos ichida vishня, вишня ni ichida gilosligini. Bu esa limon ichida limon, limonni ichida limoni bor, короче. Judayam mazali. Муссовый desert Guliston shaharimizda faqat Shohista Sweetda bor, menimcha, adashmasam. Бельгийский shokoladdan qiladi. Qani? Zo'r. Vau. Bugun judayam mana shunaqa narsa yegim kelgandi. Shohista Sweetga keldik. Uncha mazza bu shokoladdan клубника si shirin ekan. Bu Nutella ekan. Endi yeb ko'ramiz. Bu hammasidan ham zo'r ekan. Shohista Sweetda отдельный o'zini особенный retsepti bormi deyman deb. Rosa zo'r ekan. O'tgan safar malinaligidan yegandim. Bu safar ham malinaligidan zakaz qildim. Yeb ko'ramiz. Mazali. Gap yo'q. Bugun o'zi judayam дамский пальчик yegim kelgandi. Yeb ko'ramiz. Super. Ichidagi kremi prям og'izda erib ketyapti. Shohista Sweets nomer 1. Shu trayflda rosa trend bo'ldi-da, yeb ko'ramiz. Ichi to'la shokolad va mevalardan iborat ekan. Judayam mazali. Kelinglar. Bu муссовый desertini mangoligini judayam sevdim. Yeb ko'ramiz. Zo'r.